Aziz opajonlar, o'rtoqjonlar, hozirgina ko'rsatib berganimdek, shu дубайский abaya. Mana, material Dubay, tosh Dubay, lekin o'zimizni производство. Shuning uchun 250 mingdan narx qo'ydik. Opalar, ishoninglar, качество люкс, kir mashinada yuvsanglar ham hech narsa qilmaydi. Hozir ketdi, yaqinroqdan ko'rsataman. Aytgancha, bu orqa varianti, mani ustimda скромный si, mana oldi varianti, juda ham chiroyli turadi. Kelaverasizlar, olaverasizlar. Xo'p, ketdik, ko'rsatamiz. Toshlari toza Swarovski tosh, mana. Yaqinroqdan ko'rsanglar bo'ladi. Рукава lari shunaqa chiroyli, манжетный. Materiali, качество si люкс, yaxshi качество. Biz oldin abayalar tikkanmiz, bilishadi, olganlar, kiyganlar o'sha качество dan. Narxi 250, оптом ga ham, donaga ham. Оптом chi qizlarimiz, 250 ming deyapmiz, 250 ming. Bemalol kelib ushbu abayalarimizni olsanglar bo'ladi. 250 mingdan, uch xil rangda, размер standart ketaveradi mana. Kattaligini ko'ryapsizlar, hammanglarga zo'r turadi. Shoshilinglar.